Nexia 2 ning gibrid variantlari. 2013 yil ishlab chiqarilgan. Kapotida tosh tushgan joylari bor. Brat kraska qayda bor? Biz krilo eshik. Eshik kriloda. Oldin mana shu eshik. Almashgan detal yo'qmi aka? Yangi qo'yilganda eshik bilan kirilgan. Yangi qo'yilgan. Tushunarli. Pollux variant gibrid motorda. Gazlar bilan birga. Akkumulyatorlar ham yaxshi. Bitta nima aka bu strash nimasi? Oldiroq yoriqchasi bor ekan. Shunday deyapsiz aka. 60 million aytilyapti. Balonlari ham yaxshi holatda turibdi. Nikelchalar qo'yilgan ruchkalariga. Probeg nechta aka? 133 000. Mana ko'rindi. Chexoli bor, polik bor. Bez xarajat. Faqat misrovka ekan. Elektron emas. Pozitsiyasi shunday 1 bo'ladi. 1 bo'ladi. Birinchi pozitsiya prostoy. Audio sistemalari bor. Daiwa o'sha o'ziniki radnoyi. 100 talik metanchasi. Orqa qismlar ozroq korroziyaga uchrab qolibdi. Zadniy vet kamerasi. Umuman to'liq holatda ko'rinishi. Salom aka. Yaxshimisiz aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizlar Telegramga qanday ulansa bo'ladi? Mana sherigingiz bor ekan kelib turibdi. Xo'p azizlar, davom etamiz. 2013 yili. Brat, nechta bo'lsa berasiz buni? Qancha bo'lsa berasiz? Yo'lsamiz aka. Savdo qancha qildi bozor? Savdo har xil qilyapti, 52, 53. 52, 53. Bermagan narxingizga ham kelishib qolsak bo'ladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Tepasida. 55 dan tepasiga. O'ziga ham bor. Telefon raqam aka? 93lik. 433. 1499. Qayerda mashinasi aka? Xatirchi. Navoiy Xatirchi. Rahmat aka, salomat bo'ling, charchamang. Mashin barter variantga faqat naqdga. Uyingizni siz remont qildirmoqchimisiz? Sizga qulay hamda tez va oson bitadigan zamonaviy, zamon talablariga javob beradigan kataloglar kerakmi? Albatta, natijali patologlarni tavsiya qilamiz. Ekraningizdagi raqamlarga aloqaga chiqing va himoyamiz kanalidan chegirmalar bonuslarga ega bo'ling. Ketdik. Aziz obunachilarimiz, Nexia 2 so'ragan insonlar uchun 5-10 velosipedda 2014 ishlab chiqarilgan variant. Aka, kraska qayerda bor? Yo'q. Toza? Toza. Almashgan detallar? Toza. Toza. Almashgan detali ham yo'q. Sons gibrid motor. YouTube aka. Motor holatlarini ko'ring. Benzindami aka? Pollux variant. Balon holatlari yaxshi turibdi. Gidravlikasi bor. Sumkasi qilinmagan. Probegi nechta? 57 000. Bo'ldi, bo'ldi. Chexol qilingan. Poliga yo'q, faqat kovrikchasi qilingan. Oynak ko'targichlari bor. Xo'p. Aynan holatlari yaxshi holatda turibdi. Nexia 2 590. Chatki holatda. Lada X-Ray Cross ham bor, ishqovozlari bo'lsa. Aka, nech bo'lsayapsiz? 68 ni qaytdi bozor. 68 so'radi, bermadingiz. Variantga Vico barter iloji bor. Variant bor. Qancha bilan kamida? 20 millionlar bilan. 20 millionlar bilan kelishsa bo'ladimi? Boshda pul beramiz, qolganini 1 yilgacha. Shundayda 1 yilda 50 million pul qoladi, bo'lamiz, ha? 70 millionga tushadi bizlarga. 2 million so'm ustiga minyapti, yaxshi. Telefon raqami aka? 94lik. 94lik 221. 221 0585. 0585. Navoiy mashinasi?
Navoiy Nabahor. Navoiy Nabahor. O'tib oliq, suv tunuq joyingda. Gap yo'q. Xo'p, aziz obunachilarimiz, Nexia 2 ning aynan yaxshi variantlari domslik. Xo'p, mokri asfalt rangida turibdi. 1.6 mi aka bu? Kraska toza. Gap yo'q. 1.6 motor, 16 klapan. Benzindami aka? Benzin mi hali? Benzin. Pulti bor ekan, mijigar. Hali benzinda. Gaz hidlamagan ekan. Mijigar pulti bor, kraskasi yo'q. Shumaydilasa ham qilinmagan akajon, bir minut. Praviga qancha aka? 67 ming start pulti borsingiz ko'rsatasiz. 67 ming. Xo'p. Mayli. Jihozlari yaxshi. Chotka holatda turibdi. Mana bu kovrikdan tashlasangizlar, o'sha bu tarafiga poli qilinmasa ham nima mustur tushishi kamroq bo'ladi. Siglopodiumliklari hammasi bor o'z o'rnida. Orqa bagajnikni ham sizlarga tanishtirib ketaman. Benzinda Nexia 2 da bavir qarang, metan qo'ymasangiz qancha joyga katta bo'ladi. Choq qismlar umuman ideal. Narxi qancha ekan hozirroq bilib beramiz. Aka qancha so'rayapsiz uni? Qancha? 2 million deyapsiz. 72? Kam bor. Kami bor. Variantga iloji bormi aka? Yo'q, variantga iloji yo'q. Naqdga faqat. Mashin bo'lsa barterga? Yo'q, mashin. Faqat naqdga. Bo'lish qanchaga? 65 lar qilib berasizmi? Yo'q, 65 lar. Bozor qancha berdi? Ko'rdida bozor. 67 million bermadi deb. Aka, bozorim tugadi deb qoldi. Agar mabodo fikringiz o'zgartirib qolsa, 67 ga telefon qilsa berasizmi? Kelsak, kelsak. 67 bo'lsa beraman. Kelsak bo'ladi. Raqamingiz 99lik. 185. 1819. 1819. Navoiyniki? Aha. 2014-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 ning aynan sveji variantlari pravegi bor, yo'g'i 40 000 km yurgan avtomobillardan. Tindiqlaridan qarab ketaveramiz. Motordan tanishamiz. Sons gibrid. Konditsioner yo'q ekan, Pollux variant. Gaz ham yo'q daje. Bo'ldi. Aka, bir minut. Xo'p. Balon holatlari yaxshi holatda turibdi, aynan yangi. Murat, pravi qancha bo'lgan? Savol nima? 52. 52 ming yurgan. Jihol bo'lik qilingan ekan, ha? Xarajat yo'q motor korobkasida. 3 pul ekan? 70 aytilyapti. 70 ming so'm aytilyapti. Tiniq holatda lekin. Umuman 52 ming bor yo'g'i. Astanasi chotki ideal holatda. Variantga kelishamizmi? Qanchalar aka boshida? Yarmi. 33 ming dollarlar bilan kelishsak bo'ladi. Telefon raqam? 90 nechilik? 99lik. 412 0018. Yillar necha buni? Nexia 2, hurmatli obunachilar, baqlajon rangda. Kraska bitta krilosida bor ekan. Atak qolgan qismlari toza turibdi. 2009 ishlab chiqarilgan. Laboyda bitta dars ketgan joyi bor. Gibrid motorda Delco akkumulyator. Gaz balon ustanovleniya bo'lingan. 3-chi pokoleniya. Konditsioner yo'q. Aka, xarajat yo'qmi? Motor korobka ishi yo'q, ha? Yo'q, ishi yo'q. Balon holatlari ham yaxshi turibdi.
Shuma yozilsa qilinmagan. Prostoy variant. Pravigini so'rab olamiz hozir. Chexol bo'lgan, poliga bo'lgan, rezinka kovriklari bor, lasitsi bor, media tizimlari ham bor. Aka, pravig nechta? 290 ming. 290 ming yurgan. Qancha so'rayapsiz aka? 52 ming. 52 100 talik ha, balon. 52 million so'm aytilyapti. Aka, udarlari yo'q ha? Udar yemagan. Oldi krilon ustida kraskasi bor. Atak orqa qismdan ham umuman sistemasini ko'ryapsizlar, yaxshi holatda turibdi. Aka, variant qilib berasizmi? Yo'q, yo'q. Naqdami? Mashina bartirgacha? Yo'q. Naqdan, demak. 45 tepasida kelishamiz. 50dan biroq nima o'tib beradi? 50dan o'tib berasiz. Telefon raqami akajon? 99. 99lik? 751. 751. 2110. Umuman xarajat yo'q, motor korobkasi yo'q. Motor ochilmaganmi? Yangi motor qo'yilgan. Yangi almashtirib, motor almashtirilgan. Bo'ldi aka. 2012 ishlab chiqarilgan X2 so'ragan insonlar uchun marhamat. Balon holatlari ham yaxshi holatda turibdi, aynan yangi desak ham bo'ladi. Yili 2012. Gibrid motorda turibdi. Gazlari bilan birga 3-chi pokoleniya Pollux variant. Podramniklari, usletil qismlari ham yaxshi. 12 aka. Hech pul aka bu. 50 ishlayapti. Mijigar pult. Sumka bo'lganmi aka? Sumka qilinganmi? Qancha deyapsizlar? Metani bormi? Tablolari. Metani bo'lgan. Metan bor aka. Kraskalangan, yaxshi holatda, chexollari ham bor. Polik qilingan. Yonim, ya'ni oyoq tagida kovriklari bor, faqat prostoy variant. Bitta bagajligini ko'ramiz. Lasitti bari ham bor ekan, mana aytib o'tib ketay. Eshik tagida. Aka, variantga kelishamizmi? Variantga. Qancha beryapti? Naqdga ekan. Mitani bor. Asujitil lari bilan birga o'sha hid chiqarib ketadigan tagi qismlari ham shunga qilingan ekan. Ochib o'tirmadim, mayli. Zarnovet kamera bilan birga. Aka, kraska bormi? Kraskasi. Qaysi qismda aka? Qayerda borini bilmaymiz. Lekin bor, 20 foizcha. Aha, 53 ming aytasan aka. Mashina barter kelsak-chi? Mashina barter almashtirsak. Salon to'laymiz. Ha, demak pul zarur. Telefon raqami aka. Telefon raqami ham beraman. 503 99 lik 503 82 40. 82 40. Navoiyning mashinasimi? Aka, naqdga nechi bo'lib berasiz? 45 tepasiga kelishamizmi? 50 qilib. 50 qilib pasin kelishing. 50 pasidami? 50 dami, nima deymiz? 48 lay berasizmi demoqchimanda? 47 48. 49 lay berasiz. 2009 Nexia rusumli avtomobillarimiz. Shampan svetli avtomobil, qarab ketaveramiz. Kraska krilo va kapot qismlarida bor ekan. Balon holatlari ham yaxshigina turibdi. Krilo kapotida kraska bor. Tagi qismda podsvetkalari bilan birga. Pravigini so'rab olamiz, kalit yo'q ekan. Bitta oyna ko'targichlari mesrovkada. Chexol qismlari, salon, afshivkalar. Aka, bu
Pravik nechta bo'lgandi? Benzinda yurgan, 135 ming yurgan. Brizo 35 ming yurgan ekan, egal yo'q. Tagi pol qismlari, choklarni ko'ring. Yaxshi holatda turibdi. 53 million so'm narx so'ralyapti avtomobilga. Variant kim kelish qolsa bo'lsa kerak, hozir gaplashib ko'ramiz yana ham. Aka variantga kelishamiz, ha, xudo xolasa. Buni. Lojisa naqdi. Naqdami? 1 yilgacha, ha, ozginagina xarid qilib bera olamiz, 6 oy, 5 oy, 4 oy. Aha, 6-5 oygacha, uzoq 1 yilgacha qilib bera olamiz. Xarid qilib bera olamiz sizga. 2,5 ming, 2 minglar bilan chiqarsak bo'ladi. 2,5 ming bo'lsa yaxshi bo'ladi. 2,5 bo'lsa teng yarimi yaxshiroq bo'ladi. O'ziga ham qiynalmaydi. Ha, tushunarli. Telefon raqam? Telefon raqam 93lik 460 460 75 02.